O'zbekistonda kelgusi yil 1-yanvardan hozirda 0 stavkada bo'lgan 300 dan oshiq tovarga boj to'lovlari joriy etiladi. Bu tovarlar orasida to'qimachilik mahsulotlari, poyabzal, idish-tovoq, kir yuvish mashinalari, televizorlardan tortib banan, mango, baliq, shakar va albatta avtomobillar ham bor. O'zbekiston hukumati a'zolari 2-oktyabrda imzolangan bu qarorga nihoyat kecha izoh berishdi. Iqtisodiyot va sanoat vaziri o'rinbosari G'anisher Mamatqulov prezident qaroriga izoh berar ekan shunday dedi. Bu aholining doimiy iste'mol qiladigan birlamchi ehtiyojdagi tovarlar narxlarining oshishiga ta'sir ko'rsatmaydi, chunki respublikada ishlab chiqarish hajmi yetarli bo'lmagan asosiy iste'mol tovarlari uchun bojxona boji stavkalari oshirilmaydi. Savdo sanoat palatasi raisi o'rinbosari Islom Jasimov qaror sabablarini quyidagicha izohladi. Birinchisi, bu tashqi savdodagi cheklovlar orqali ichki iqtisodiyotda ayrim milliy ishlab chiqaruvchilar uchun monopoliya sharoitining yaratilishiga yo'l qo'ymaslik. Ikkinchisi, xorijiy mahsulotning importi tufayli iqtisodiyot strategik sohalarining o'tirib qolishiga yo'l qo'ymaslik. Bu qaror shuningdek mamlakat ichida yuqori qo'shimcha qiymatli mahsulotlarni ishlab chiqarishga qulay sharoit yaratish istagi bilan ham izohlangan. Endi hukumat bayonotlarining O'zbekistondagi real iqtisodiy vaziyat va istiqbollarni hisobga olib tahlil qilishga urinsak. Banan, ananas, mango, kokos yong'og'i, zaytun, sitrus mevalari, kofega 10% va 20% orasida boj to'lovi, tirik baliq va dengiz mahsulotlariga 5% boj joriy qilinayotgani O'zbekistondagi ichki bozorni qanday himoya qilishi noaniq. Bu mahsulotlar O'zbekistonda umuman yoki deyarli yetishtirilmaydi. Nega ularning importiga boj qo'yilmoqda? Va aksincha, agar ichki ishlab chiqaruvchini himoya qilish maqsad qilingan bo'lsa, nega masalan guruch, makka jo'xori, pilla, ipak va hatto O'zbekistonning eng mashhur mahsuloti bo'lmish paxta tolasi importiga boj kiritilmayapti? Kartoshka importiga nega boj joriy etilmadi? Axir mahalliy kartoshka yetishtiruvchilar qiynalib qolgan-ku. Avval kartoshka bilan hammamiz shug'ullanganmiz. 10 tonna, 20 tonnagacha kartoshka olaychidik. Hozir yillar ham charjiga. Ilgari 3 kilo kartoshkaga 1 kilo go'sht olaychidik. Hozir 30 kilo kartoshkaga 1 kilo go'sht olasiz. Prezidentimiz hamma joyda ochdi. Hozir hamma joydan kartoshka kelyapti. Endi mana shu qishloqlar kartoshkasi o'tmaydi. Masalan, Pokiston olib keladi, Rossiya olib keladi. Mamatqulov bu qaror aholi doimiy iste'mol qiladigan birlamchi ehtiyojdagi tovarlar narxlarining oshishiga ta'sir ko'rsatmaydi deydi. Ammo masalan, shakar importiga 10% boj joriy qilinishi shakar narxining yana oshishiga olib kelishini bashorat qilish uchun iqtisodiy tahlilchi bo'lish shart emas. Tadbirkorlarni eng ko'p xavotirga solayotgan yana bir jihati yog'ochdan ishlangan qutilar, romlar va boshqa mahsulotlarga 15%, fanera va yog'och plitalarga 5% boj joriy qilinishi bo'lyapti. Bir tadbirkorning bizga aytishicha, mamlakatda shundoq ham yog'och taqchilligi yuzaga kelgan va bu qaror yanada ko'p daraxtlarning kesilishiga sabab bo'ladi. Jasimov so'zlariga qaytsak, unga ko'ra maqsad ichki iqtisodiyotda ayrim milliy ishlab chiqaruvchilar uchun monopoliya sharoitining yaratilishiga yo'l qo'ymaslik. Lekin bu aynan qanday yuz berishini u izohlamadi. Masalan, shokoladga import boji hozirgi 20%dan 30%ga oshirilishi mamlakatdagi shokolad qurollarini yanada kuchaytirishi mumkin yoki gaz plitalariga qo'yiladigan 30% boj, kir mashina, changyutgich, konditsioner, muzlatgichlarga kiritiladigan 20% boj aksincha O'zbekistonda bu tovarlar ishlab chiqarishida mavjud bo'lgan monopoliyani yanada kuchaytirmaydimi? Endi o'tirib qolishga kelsak, Jasimovning aytishicha yana bir maqsad import tufayli o'zbek iqtisodining strategik sohalarining o'tirib qolishiga yo'l qo'ymaslik. U qaysi strategik sohalarni nazarda tutganini ham faqat bashorat qilish mumkin. To'g'ri topdingiz. Milliy avtosanoat. Siz iste'molchi uning narxlaridan dod deb o'tirib qolishini kutayotgan bo'lishingiz mumkin, ammo prezident uni qancha tanqid qilmasin, u yana himoya ostiga olinmoqda. Bu yil yanvarida elektromobillar va qiymati 40 ming dollardan oshiq xorijiy avtomobillar importiga bekor qilingan rastamoshka, ya'ni boj to'lovi yana yildan qayta tiklanmoqda. Darvoqa, ro'yxatda tanklar ham bor. Tank sotib olmoqchi bo'lsangiz, ularga 0% boj o'rnatilgan. Janob Jasimov milliy manfaatlarni himoya qilish uchun davlat proteksionizm choralarini qo'llashga majbur dedi.
ammo oqsayotgan va bozorda monopoliya o'rnatgan sanoatni himoya qilish kimning manfaatiga xizmat qiladi? Birinchi o'rinda xalq manfaati bo'lishi kerak emasmi? Proteksionizm jahon iqtisodiyotida olabo'ji so'z. Odatda proteksionist choralari ortidan davlatlar orasida savdo urushlari kelib chiqadi. Ya'ni sen mening mahsulotimga cheklov kiritsang, men ham senikiga kiritaman. Va bu bozor iqtisodiyotining asl mohiyatiga, raqobatiga zid. Iqtisodchi Yuli Yusupovga ko'ra, import o'rnini bosish falsafasiga qurilgan siyosat qashshoqlik va poraxo'rlikdan boshqa narsaga sabab bo'lmaydi. Importga kiritilgan yuqori tariflar himoyalangan sanoatni rivojlantirish o'rniga Abu Sahi kabi tuzilmalar orqali kontrabanda va qing'ir importni ko'paytiradi, deydi u. Xaloyiq lobbichilarning ishtahasi geometrik progressda o'smoqda. Bizning imtiyozdagi monopolchi tadbirkorlarimizning istagiga faqat ishg'olchi hukumatgina bas kelishi mumkin degan tasavvur paydo bo'lyapti. Amaldagi hukumat ularning hech birini rad qila olmaydigan ko'rinadi.